Тайсон, сегодня говорят, что ты стал настоящим Тайсоном из-за этого нокаута. Очень аккуратно разговариваем, да? Аккуратно. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Qarachisi, bu jangga unday ko'p shug'ullanmadim. 10 kun shug'ullandim, yana chiqdim. Bilasizlar-ku, jaydarimiz onasi ketmon chopib jirbillagan bolada o'zi jaydarchasiga urishamiz. Mana shu butun O'zbekiston qo'llab-quvvatlab turganlarga rahmat. Mana shuncha inson kelib, rahmat. Ichki ishlarimizga rahmat kattakon. Ichki ishlar bor, vatan tinch. Hokim bolarimizga rahmat, prezidentimizga rahmat. Mana bu chempion Rapid Gym. Ilat Homiyga rahmat. Chempion Rapsga rahmat. Otajon, onajon ko'rib turibsizlar, mas alhamdulillah g'alaba qildim, osa sizlarni deb uddaladim. Qachon uylanasan? Nasib bo'lsa mana shu 2026 uylanaman. Nasib. Ey, Akmal aka, qayerdasiz? Akmal akani chiqarib yuboring, bitta 11 17 Pro Max beraman deb. Aka, qani? To'xtanglar, yana bitta gapim bor. Mana shu jangimda Tayson tog'alaring aytdiki, qanaqa bunaqa yengib qo'yish mumkin dedi. Bitta inson juda ham katta sababchi bo'ldi, motivatsiya bo'ldi. Xatonbek Boynazarov akaga rahmat. Hozir Shakaning qo'lini aytganini qildim, bittada yengdim. Nasib bo'lsa, Xatonbek Boynazarovning akani qo'lida shogirdlikka tushaman. Ko'rasizlar, Kamil Karatini ham uraman. Revanshda ko't Kamil Karate kelyapman. Nasib 3 oydan keyin girin qilamiz. Jasurbek Tayson Jurayev!